Davlatga qiziqadigan odam. Akalar, mana qishni kunida qiynalmaysizlar. Gaz bor joydan man sizlarga 5,5-6 sotik tiniq holatda, chiroyli joydan, havolari toza joydan yer topib berdim. Mana, ko'rishlaring mumkin. Shunday kirsalaring, mana so'rilar bor, tevasini yopib olsalaring, darvozaxona bo'ladi. Bu bog'ini qaranglar, bog'ida shaftoli deysizmi, o'rik deysizmi, har xil mevalarni ekib berishgan. Suvlarni ovozi eshitilib turibdi. Bu tomonda mana bitta xonamiz, bu yerda ayollar borgan, o'shancha olmaymiz. Bu tomonda yana bitta xonamiz, ikkinchi xonamiz, ko'rishlari mumkin. Akfalar qo'yib qo'yishgan, uylarimiz chiroyli holatda, pastda podvallari bor. Mana, bog'larini ko'ryapsizlar, yam yashil bo'layotibdi, ekin tekin qilsalaring bo'ladi. Bu tomonga kirsalaring, кухня, oshxonamiz mana. Gazlar bor, eng muhimi gaz bor, свет bor. Bu tomon душевой, bitta xona, ikkita xona, xohlagan endi xona qilib olaverasizlar. Oshxonadan bu tomonga ham yo'llarimiz bor ekan, mana. Bu tomonga o'tsalang, mana bu tomonda tandirlarimiz bor, kataklari bor ekan. Tovuq boqasimi, quyon boqasimi, boqsangiz bo'laveradi. Eng qizig'i, akalar, mazza joyi mana bu joyda, mana basseynda qaranglar. Basseyn bu oqayotgan suv ariqda suv ekan, grant suvi deb o'ylamanglar, yana ariqni suvi. Ariq mana shu yerda напор bilan mana shu turbada o'tar ekan, mana. Ariqni suvi basseyn to'lgan, basseynda cho'milib cho'milib bo'lib, boqqa suvni ochib yuboraverasizlar, suvni yangilash uchun. Zo'r uy, to'rt xona, besh xona uylari bor, mana ko'rsalaring bo'ladi. U burchakka hojatxona qilib qo'yilgan. Yerimiz 5,5-6 sotik, dokumentda 508, mana shunaqa dedilar akalarimiz, kelsalang to'liq ma'lumot berishadi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lib ketishni unutmanglar. Undan tashqari, mana shunaqa joydan chiroyli yerlarni axtarib yurgan do'stlaring bo'lsa, shu videoni tashlab bersalaring, narxi 34,5 mingdan o'tib berishadi akalarimiz. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Tashlaq tumani, Beshalishda metandan o'tganlaringdan keyin sharshara bor. Sharsharadan 200 metr ichkariga kirganlaringda mana chiroyli holatda bosib yuboradigan joy, akalar. Olsalang, yozgi kunida havolar ham juda muzdek havo bo'ladi. Layk bosib, obuna bo'lib ketishni unutmanglar.